Assalomu alaykum, akalar. Xaytek darvozamiz, ana, ko'rishlar mumkin, o'ta ideal bo'lib yonib chiqqan, xudo xohlasa. Hop, karnizlilarimiz, xayteklarimiz 1 300 000dan, bularimiz 1 100 000dan. Bu ham yo bu arzonroq, bu 900 000, 1 milliondan chiqadi, akalar, ko'rishlar mumkin. Bu yoqda pechatlarimiz bor. Mana, akalar, pechatlarimiz 500 000dan boshlanib tepaga ko'tariladi, qalin yupqaligiga qarab, profillarga, listlarga qaraladi. Ba'zi qalinlarimiz. Kimga shunaqa keng assortimentda darvozalar kerak bo'lsa, sifatli qilib olib borib o'rnatib, kalitlarni qo'llaringga beramiz, akalar. Ko'rishlaring mumkin, mana. Ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.